Wow, deganlarida xudo xolosa kelar. Kelajakda nalarday buqalar bor-ku, xuddi mana shunaqa bo'ladi. Jonivorlar, mashalloh. Ketib qolmasin, Sator aka? Ketmaydi, bular sanjalar, bu rassizki mol sanjalar, nimasi bor rassizki bilasizmi? Bu rassizki mol mana shu yuvoshlik bilan rassizki. Agar o'zimizni mesli molni bittasini qo'yib yuboring, mahallani buzib yuboradi. Mashalloh. O'zidan olib ketgan bular? Sanjalar bularni o'zimdan olib ketgan. Aha. Mana endi sizga men to'g'ri gapni aytganim yaxshida. Ey Sanjarxon, mana Eco Greenfoot bor-u, 11,5 milliondan berilgan. Ana Angus 13,5 millionga berilgan. Angus 13,5 millionga? Ikkalasi 11,5 milliondan berilgan. Mana Greenfoot katta bo'lib ketganmi? Sanjarxon ishqvozi bo'lsa sotiladi. Agar tarozga ham bor-u? Tarozga ham qo'yib beraman. Yo'q, hozir u yoqda hozir Greenfootlar ko'rsatamiz-u. Hop, to'xlasa ular mana shunaqa bo'ladi-da. Ye, Sanjarxon, u nariga Greenfootlar mana mol ishtima bo'lmay qoladi. Ha, lekin hozir buni o'zi bor-da Sanjarxon. Tirikvesiga bor-da, bu buqa 800 kilodan kam emas. Loyim. Xolosa tarozga olaman desa bor-da Sanjarxon. Endi konkretaga bo'ladigan bo'lsa, shunda keladi, shetda o'zida bor-da, pul berib ketaveradi. 42 mingdan shunda tarozga beraveraman. Mashalloh. Yo, u siz hech javob qilmang, bular mana Sanjarxon Angus ham ketib turadi 42 mingdan. Mana oldi vashka tutib ketibdi buni. Mana ha mollar. Ov, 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 ov. Shoxi bor ekan-da. Mana qarang, jonivorni. Mana vashka uzalib ketgan buni olmasa. Ha, Sanjarxon aka. Sanjarxon men aytaman, bu Greenfoot bor-u, bu o'zi molni erkak Greenfoot bo'ladi-da. Men aytayapman shu gapni. Shaxsan men yoqtirgan mol qanaqa bilasiz? Greenfoot ham pul arzon, ham zo'r o'zgarlaydi, ham chidamli mol. Och bo'ldi. Bo'ldi. Ketdi ham o'zi nag'imaga ketamiz. Bo'sadi, xudo xolosa realni sotamiz. Biz maqsad sotishga ish qiladigan inson. Nag'imalar ko'rsatilganda? Bo'ldi, bo'ldi. Och. Bu qolay kiyib olib, damda yotibdi bechoralar. Jonivorlar. Mana qarang. Hali suv ichgan yo'q ular. Yotishdi qarang ular. Hammasi ko'mkal yo'q, lekin irtilar tuzib ketdi jonivorlar. Mashalloh. Yo'qda ham qolar bor. U nalarda yotishdi salqinda. Tiz-tiz xullas. Ha, suxandaga chiqib ketadigan mollar bor ekan. Xullas, kechaga pat dedim, bu yangi pat, hali hech kim ko'rgan yo'q buni. Biz ko'rib turibmiz. Eshlaringni akang aylansin degan joyiga. Bular qoladi qarang. Xudo xolosa kelar. Mashalloh. Assalomu alaykum. Sanjarbek Uskanam hurmatli obunachilari. Mana bugun haftaning payshanba kuni 18 aprel 2024 yil. Biz Farg'ona viloyati Buvayda tumani Yangiqo'rg'on shaharchasi Cho'mbosh Qo'ng'ilat mahallasidamiz. Ya'niki, Sator aka xonadonlar kelganmiz, hurmatli akalar. Yangi partiya mollar yetib keldi. Ertaga yana kerak bo'lsa keladi. Xullas, har kuni kelaveradi. Undan tashqari Samarqand viloyati Toyloq tumani payshanbasi yo'q. Qishlog'ida ham Sator akani o'zingizlar bilasizlar, filiallari bor. U yoqqa mollar bugun yetib oldi yana. U yoqdagi Samarqanddagi nomerni sizlarga og'zaki aytib ketadigan bo'lsam, Hoja akamiz nomerlari aka bir akani nomerlari 97-386-48-44. Aloqaga chiqinglar, 100dan ortiq mollar borgan, u yerda ham yana mol bor. Ammo buqalarni chempionlar kelgan, nasib qilsa bugun mana shu partiyani birinchi chiqarsak, bir yayraylik. Kelajagini ko'rdinglar-da, video boshida akalar. Nalardek buqalar. Ana shunaqa bo'ladi, xudo xolosa. Faqat sabr qilish kerak, mehnat qilish kerak, bo'ldi. Undan tashqari bizda Telegram kanalimiz bor. Sanjarbek Uzdub nomlangan. O'ta obuna o'qib qo'ysanglar, akamiz uyimiz lokatsiyasini qo'yib qo'yamiz. Lokatsiya bo'lib kelsangiz, xudo xolosa oson topib kelasiz, qiynalmasdan bemalol kelishlaring mumkin, xudo xolosa. Jonivorlar sekin-sekin hozir tashlarga olib ko'rsatamiz. Ularni ham turg'izib kelpaqlanglar. Assalomu alaykum. E, va alaykum assalom. Sardor aka. Sanjarxon. Joningiz omonmi? Hammaga assalomu alaykum deb qolamiz. Yurtimiz tinch bo'lib, osmonimiz musaffo bo'lsin. Chachamiz. Xudo xolosa. Xalqimiz tinch bo'laversin, qo'llab-quvvatlab duolar qilib turaversin. Biz ham mehnatdan, xizmatdan charchamay, mana shunaqa haligi pilminnoy deymi nima deydi? Pilminnoy. Ha, shunaqa buqalarni ayb qilish doim nasib bo'laversin. Sanjarxon, sizga ham rahmat. Xudo xolosa Samarqandda aytdingiz-a? Aha. Buqalar borgan, kechagi videoda aytdik 10 milliondan 15,5 edi. Hozir bugungi borgani bahosi endi chiqadi mollarni. O'zi 56 boshda u. Hozir 48 tasi yetib borgan, 8 tasi xudo xolosa ertaga boradi. Bo'ldi.
Lekin Hasanjon ham bitta 4 partiya buqamiz bor. 4 partiya? Ha, kecha nadagi chekkadagilar bor edi-yu 10 million 500 mingdan qo'yilgan. Navoiyga. Ha, u Navoiyga ketdi chunki 2 minut oldin bo'lsa ham Navoiyliklar telefon qildi. Bo'lmasa Andijonda o'tgan safar Hojakam u ham 3 partiya buqamiz olgan. Sardarbek bo'ldi, menga jo'nating dedi. Hojaka dedim, mana shunaqa ish bo'ldi dedim. Xudo xolasa mana endi bugungi partiyadan ko'rib yana olaveradi Hojakam ketganman. Molimiz yana chiqadi deganman. Bo'ldi. Sardar aka, gapiring. Keyin Sanjarxon mana kecha oldi haligi 15 bosh. Bularni haligi gapni to'g'risini aytganda kecha ham bir joyga bu o'zi rozi rizolik bo'lib turdi. Ular mashinasini, jentrasini 15 yarim ming, 16 mingga oladi deb turgan ekan. To'g'risini aytganda 13 ming, 800 ming so'dasi bo'pti, uni oshirmagan ekan. Uka dedi, mashinadan ko'p ziyon qilib qolamiz ekan deb. Hozircha ola olmadi. Agar mana partiyamiz mana bugunga kelib, hozir so'dasi ochiq, lekin kecha soat 8-9 gacha ham savdosini yopiq deb turganmiz, to'g'risi. Mendan o'zimdan so'rashdi-da. Shunday. Aytdim-ku hali ham. Menchu vaholi ekanlar. Endi mana agar ko'raveradi, savdosi ochiq. Agar labiz qilganman, kecha ham shu puldanga bular berib yuboraman. Bular chiqarmay qo'yamiz-a? Men chiqarmayman, qo'yamiz. Chiqarmayman, qo'yamiz. Yangi partiyalar chiqaramiz. Ha, Sanjarxon, mana bori, mana paltadashkalar 21 ta. Bo'yli eng kichkinasi ham 122 keladi. Eng kattasi 135 gacha, lekin vesida 50 kilo yo 40 kilogacha katta kichiga farq qilish mumkin. Vesiga? Mana qo'ramiz Sanjarxon 28 ta hozir mashhuradan boshlaymiz. Mashinadan boshlaylikmi? Ha, kirlarni shuni chiqaramiz. Keyin Qo'nchibek. Ketdik. Maydadan boshlaylik bo'lmasam hurmatiga kelar. Endi mayda bo'lganda Sanjarxon bular ham mayda emas, nadagilar qaraganda endi ko'ziga mayda bo'lib turibdi, lekin sifati zo'r ekan bu qala. Bo'ldi, hozir bitta turibdi. Hali Sanjarxon bu qalam suv ham ichgan yo'q. O'zi kelganiga 2 soat bo'lib turibdi. O'shanchi molla zapas yotibdi. Yeb, yana yotibdi. Lekin xudo xolosa imkon qadar Sanjarxon baholarini yo'lini qo'yamiz. Shu olgan insonlar baraka topib, aka rahmat degan narsa bo'lsa bo'ldi. Haligi yo'q narsani gapirib video qilinmaydi. Tushunyapsizmi? Chunki har bir narsa haligi realni bo'lgan yaxshida Sanjarxon. Chunki metga kelsa ham, etga borsa ham haligi yo'q narsani gapirib betga hamdor chaqirishdi o'zi. Yaxshi emas. To'g'ri. Chunki hamma narsa halollik bilan bo'lish kerak. Chunki hammamiz ham insonmiz. Agarda mobodo hurmat aka kelib men ketgandan keyin ham, misol uchun mana shu partiyani olmoqchimisiz? Har bitta molni qulog'idek nomeri bor-ku. O'shani tashlab berding. Tashlab berishadi sizga. Video qilib, adrenni qilib, yana video tashlab berishadi. Undan tashqari, kim uyga borgandan keyin ashiq qulog'idek nomerlash nomerlar bilan qabul qilib olasiz. Yoki ashiq videom bilan. Men buni nazarda tutib aytmayapman. Mana ko'pchilik telefon qiladi-da, Sardar aka, meni ko'pdan beri kuzatib turgan odamlar bor-da. Aka hali bir marta yoningizga bordi, mol olmadi-yu, lekin xudo xolosa borsam o'zingizni olib kelaman deydi-da. Ko'p joyga deydi, hali boshqa odamlar aytadi, borsak deydi, bahosi o'zgarib qolyapti. Sizlarda ham unaqa emas, unaqa emas. Har bitta biz labzimizdan chiqqan gapga javob beramiz. Bo'ldi. Chunki u javob berolmasak gapirmaymiz. Qani bismillahir rohmanir rohim. Mollar, birinchi 20 nechta deydingiz? 28 ta. 28 ta. Boshida panda ketdi. Bitta katta ishingiz zo'r ketadi. Xudo xolosa, Sanjarxon. Qani ketdik jonivorlar. Mashalloh. Sifatini ko'rib qo'yasiz. Bu qolar asosisi sog'lom, hali dingillab turgan bu qolar. Endi bir joyga ham bo'ladi, hozir katta kichikka ham bo'ladi. Endi qani qaytgan nasib qilar ekan. Loyim, xudo xolosa. Sekin, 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 sekin. Chiqsinlar chi. Sekin. Chiqing. Endi bekitib qo'yamiz, Qo'nchibek. Bekitib o'ring endi. Ketdik. Jonivorlar. Xudo xolosa. Ikkinlik bilan ko'rsatib boramiz nasib qilsa. Sanjarxon ichidan. Assalomu alaykum. Optimcha akamiz. Zumsiz, sizni. Siz yaxshimisiz, qalaysiz, timsiz? Sanjarxon ichida bitta Mickey Mouse bor ekan, ha? Orasida? Ha, orasida Mickey Mouse'imiz. Bo'ylari ham 1.18, 1.20 dan kam chiqmaydi. O'zini ham addenni olib qo'yavering. Xudo xolosa, ketdik. Chuq, chuq, chuq. Ichida 28 boshda ichida Sanjarxon bir 7 ta shoxlisi bor ekanda. 7 ta? Ha, 7 ta shoxlisi bor ekan. Bo'ldi. Lekin barini suyagi butun mollar, asosi sog'lom, korpusi butun. Ana jonivorlar. Sardor aka? Ha, Sanjarxon. Mollar uchun sekin-sekin ko'rsatyapmiz, yana video davomida ko'rsatib ketaveramiz. Narxi ko'taring. Sanjarxon, xudo xolosa bari, shuni ichidan ham 9 milliondan mol qilib berdim, 5 dona. 5 dona? Ha, 9 milliondan 5 ta mol qilib berdim. 5 millionga. Kattasiga bari, Sanjarxon? Xo'p. Kattasiga 12,5 million qo'yaman. 12 qo'ysangiz-chi? 12 ham qo'yib beraman, mayli. Ana zo'r bo'ldi. Lekin gapni endi mana shu yerda tushunadi Sanjarxon. Olgan odam mazza qilsin, lekin menga telefon qilib hali 3-400 ming so'm pul so'rasa, u o'tib bera olmayman. Chunki Sanjarxon bizda optim savdoga 1-200 mingga tirikchilik bo'ladi-da, to'g'risi. Agar bitta joyga bo'lsa bordi Sanjarxon. Bitta joyga aytingchi? Bitta joyga konkret bo'ladigan bo'lsa 10 million 400 mingdan barini tashlab qo'yib. Qo'yib o'zib ketadi. 10 million 400 mingdan
Özbekistan boyunca da halası. 10 milyon turizm misyonlar. Ya şirkte mi abkülorin de sujit ki yetkaz bireme o şey her bitti mal video boyunca kurbalı olsun. Bana eştiyle hurmatla gidiyorlar 10 milyon turizm misyonlar nasıl talaş ettikten çoğu komadı. Özüyle bilirse eğer talaş ettikten çoğu bulsam özüce talaş koyamam. Sekin miyoru kapçı koyamaz. Sence lan içinde evet. Yütküzeydiken bari 8 mal var 10 milyon turizmin denge. Ha, 20 mal hemen bari aldı ki gitar. Böyle. Bana hurmatla gidiyorlar. Kuruyapsa maşımı oldular. Sadece ki. Olsun canım. Lakrik zeylik. Boldu boldu. Ben şu ortada bu kolaki yaman işim gitti de ben. Ben aşılar ki. Bu aç bitti ama bak. Lakin kişine mollar masakeler bunlar. Boldu boldu oradı. Sen canım han. Birinci orunda et kıyatın. Bugün Harazm Bağat. Aha. Bağatlı gibi üç tane yer mi? Bukhara kayıt ki Bukhara'dan? Bukhara Gizdoğan. Bukhara Gizdoğan ki. Hangi dedi Harazm'dı. Ha, Harazm hangi? Az bu Harazm ki 5 tane ona Samarkand'dan Bukhara 3 tane var da. Da halası bugün keçke maşına yürü güzelimiz. Oldu. Bir tane alardım, iki tane alardım, bir hıcağla telefon kıladı. Videosunu taşı veririz, koşup çıkar veririz. Böyle oldu. Çünkü maşın bebe payız yürüdü. Da halası payızdı. Arkasıya mı buluşu mümkün? Cizak'la Batır'a gelmeyi selam ettik. Geçen gün ben özünüzü yapıldığı için bir kez de kabul kuva alıştı. Aha, Cizak'tan ha? Cizak'tan Batır'a gelmeyi iki de alıştı. 2000 dolar verdik iki donasına. İki donasına. Çok. Çıralı şey, nömerleri boyunca kabul kovalı. Haydi haydi. Şuna hangi işler ne de sence lan bu? İş şu. Sence lan başı da birinç telefon kup. Eke çıkarın işe 9 milyonluk digenge başı çıkar video veremek. Kinki diyen adam eke 9 milyonluk yok iken dese videonu koyu veremek. Kanunu sana varmış olmalı. Hapa bulmazsın. Kendine ekin gebleşeceğimiz abi. Böyle. Sağlıken meyazı da böyle. Aha. Yani yalan gel bu mey. Doğru gel yaşı. Haydi haydi haydi. Haydi haydi haydi. Kottalar. Bana kottalar. Kottalar. Aşılar. Bunlar en çok ettiler yani bari içiler. Bana ortada gün çıkaramız. Yendi onu olar ki geldik ekeler. Vay bolla dedi. Hala bitti ekemiz var. Buhar adamı moşla çıkartışardı. Kuzatamadı uzman. Sence de han? O şimdi o kadar. Bayağı da ligi avlu kullarımız nerede gibi ekipat işte 37 tam 42 tam o gün bana galları aldı cizahlı akademiydi Bahram Tağam ha? Bahram Tağam galları aldı. Galları aldı. Uçan insan alıydıken bu kadar. Yok he? Buna kadar mı aldı? Sivere de o adam. Ama ana Novaya'ya gitkenden partiyana salaş kaldı yapsa. Şunu da Sanjar Han. Gitti hani. Lekin Sanjar Han mana korpusta mana aka sifatli bu qalar ham hozir kunda osonlikcha uncha muchasi olib kelalmaydi. Cho. Ha. Qani chiqsinchi. Jonovorlar. Cho. Sekin, sekin, sekin. Yengil qilib berasan. Sekin, bitta-bitta chiqsin. Sekin, sekin, shashtirma. Oyog'i udi. Endi shashma, shashma. Sekin, sekin. O ana. Mashalloh, bu qalar qarayan kelar. Hal suçu mesela şuna kam yeti bulardı ha? Çünkü nerede bütün de ha? Zat kuşum olmaz. Korpus var ne? John ona mı gidin? Maşallah. Vay mana mina hakiki bu kam o. Sence ha ben ne mi açıyor kutusu ne mi kutusam bulama? Özbekistan'da mı açıyor kutusu sıfatlı bu kadar köpeyse? Layım. Kutusam bulas. Kim sence ha? Yani bu kadar sıfatlı bulan bu kadar diye bu kadar. Yeterli 20 milyon 30 milyon gibi bunlar tohtamaydı. Baksa daha 50 milyon 60 milyon bu kadar bunlar. Ha? Ya ha ha ki. Bana ne demez? Bunu devamlayan mı? 570 kilo koşuge soy ver işte. 570 kilo koşuge. Yani bir tonda çıkmasa gelen değil mi? Öziz 9 milyon kaçın o gün? 800 de. 9 milyon 800 milyon. 9 milyon 800 den. Yalan hep kere öyle 16 ay bakıştı. Aha. Yıl, 2 yıl bakıyor 16 ay bak. Yende özüyle hesaplayıp koyduyla 570 kilo ana neç bundan soy verdi? 70? 77 bin sonuna. Göşünü özünü. Yani yağını bilmiyorum ben. 15 bin bir yani. Sence de halk bana bu kadar tamı şarkı mezakı olsun. Bir kutsu attın özüz. Ama bir de var koşunda alışken hakikaten. Lan belki. Maşallah beden şirin zor akına. Hakikaten Horazim'e opatırı biraz bugün. İloyim. O gen odan mezakı. Yani hemen nasıl narkı da hoz narkı ile bilemiz. Daha da ki korkutmasın. Çıra öyle kılıp. Şetler sağ da olur. Bu oldu. Hani. Sence de şahıllan sana vereyim mi? Şahıllı kireyim mesela bizge. 3 tane, 4 tane, 5 tane. Ege bulsa 5 tane, lakin sonra 20 bitti. Canım valla. Eğlendim valla. Bu da şahsi. O bir yarım metre bulsam özgü yere açtırır gibi bu kollar iken. Al kol diye. Elbis sence lan Ali'ye. Bunu anlayın. Maşallah. Nasıl onu suya göz getirdi de bula arzan köyler kiseyip, kımat köyler kiseyip özü açılıp gitti oraya gelmeden de bula. Türeciz kimi, Hıhtuayız kimi farkı yok işte. Haa bular ya. Anam valla. Aytdım ki, yürek nima kadar ciz etti de. Sadır ki? O Sanjar Han. Aytın ki bir eş değilik çekeyi. Yeni de avalan bat Sanjar Han'ın dedi. Ben her bitti mi aldı?
Her bitta molni bor, realni bahosini qo'yib aytaman. Menga birovni ortiqcha bizga puli kerak emas. Rozi rizolikda pul bersa bo'ldi. Bo'ldi. Endi bormi Sanjarxon? Agar ikkidan ham bormi kichkinalarni? Hop. Xo'p, men qilib beraman shuning ichidan ham 16 milliondan bormi Sanjarxon? Hop. Ana 3 ta mol qilib beraman. Yaxshi ketyapmiz, yaxshi, finish. Kattalari bormi Sanjarxon? Hop. 18 yarim, 18 degim ham kelyapti. Uni gapirmayman, 17 yarim qo'yaman. Mashalloh. Ana olgan odam mazza qilsin. Qo'yog'i suyuqqachi. Bitta gapiring, talashing kelmayapti aka. Agar Sanjarxon haqiqatan talashmaydigan bo'lsangiz, 17 milliondan dastlabki qilib beraman. 17 milliondanmi? 17 milliondan. Qarang. Ha Sanjarxon. Rasa yurak jizillayapti-da. Imkonim qani bo'lsa, iloyim menga ham nasib qilsin. Qolganlarga ham nasib qilsin. 16 yarim millionni pul sanab qo'yaman aka. Yo'q, Sanjarxon. Gapiring. Sanjarxon hozir kelgan bahosi ham mana telefonimda turibdi Sanjarxon. Shunda endi dollarga kelganlarsa bo'lib ham hisoblab chiqarib beraman-da. O'zi to'g'risini aytganda 16 yarimdan mollar yon yiliga kelib turibdi. Endi bizni ham dastlabki rasxodimiz bor. Bu taraflarni ham tushuntirganimiz yaxshi. Rasxodaga optin savdonda bas sizsiz-da. Davay, boshinchi bitta bir narsa deng, men sizga gapingizni oldim aka. Cho, faqat bo'ladi, Sanjarxon, bu o'zi Hop, bitta Lasxonagandan gap olay. Bitta narsa bo'ladi. Aytingchi, odam telefon qiladi, har doim. Aha. Bitta telefon qilsa, bitta gaplashib ko'ramiz. Aytingchi, bitta nar ayting. Tajovat berib aytaymi? Ayting. O'sha gap endi. Aytingchi, 50 100 ming ham emas. Aha. Ras ko'ngillarsa 16 ming 800 mingdan berdi, ketdim hozir. 700 dan bitta joyga aka. 800 dan nimaga deganda? Nimaga? Qo'lingizdan o'zi 300 ming so'm pul olib qolyapti-ku baqa. Bo'ldi, aka, tushundim sizni. Tushundim. Sanjarxon, molni ichida bor, bir dona molga yutkizmaydi. Men shunisiga men o'zim kafolat. Bo'ldi aka, ichida bir dona. Menga qarang, bu molni bordi bozorda. Eng kichkinasini ham 17 millionga bera olmaydi. Chunki molni moli bor. Molni zo'rini ham bordi bozorda. 15 millionlik molga 25 million baho etib turibdi. Mashalloh, bu qani ko'ryapsizmi aka? Voy, bu. Endi Sanjarxon, bular hali suv ham ichgani yo'q. Endi yo'ldan kelib turgan narsa bu taraflarni hisobga olish kerak. Bular bir hafta 10 kunda 50 kilo 60 kilodan vesini qo'shib qo'yadi. Xudo xolosa. Voy, mana. Hayda. Voy, jonvor. Mana qani. Mashalloh. Vo. Sazod aka? O'sanjarxon. Bular nima deydi? Immunitet shunaqa balandmi yo? Sanjarxon. Qanaqa bular? Tinibgani bor-u, o'zi chet elda qilgan sotlaridan. Shuni aytaman-da, qaysini ko'rsatishgan hayronman. Lekin Sanjarxon asosiysi hali ishonch bo'lsa ish bo'ladi deydi-yu, olgan inson mazza qildi shu bu qiladi. Lekin video bo'yicha ko'ryapsiz, agar bittasi nari beri bo'lsa, hamma molga pul olmay qo'yaveramiz. Biz shunaqa insonmiz. Sazod aka. Ha Sanjarxon. Jitcha ko'ngil g'ash. Iya. Sanjarxon, gap to'g'ri aytganda, optim savdoga bordi, shunaqa baho qo'yiladi, xolos. Agar men buni bitta ikkilab sotadigan bo'lsam 17-17 ga aylanadi. Xo'p, men ham gapiray. Mana shu naqdda kelganda nima gapirdingiz kelmaydi-da. Endi matman deysiz-ku, bitta matligingiz tushsin-chi. Nechta million o'tib berasiz endi? Endi Sanjarxon akam aytib qo'ydi, mayli 200 ming kelma. Yo'q. Sanjarxon hamma narsa insof bilan bo'lgani yaxshi. Xudo xolosa olgan odam mazza qiladi. Ishonch bilan olaversin Sanjarxon bu qolarni. Och bo'ldi. Qanaqa och to'xtabdi-da, men sevimka qo'lay aka, molni sevimka qolsam maylimi? Ko'zatsam aylantirib xalqimizga. Naqd so'ramasangiz kechgacha ham aylantirib o'ramiz, lekin bo'ladi. Lasxonaga 100 mingni o'tib bera olasizmi? Ayting. O'tkizish aka. Agar aytayapman, o'zim imkonim bo'lganda iloyim bo'lsin menni ham xudo xolasa. Tas olardim aka. Chiqarmasam. Itogadan xayrini qilib beramiz. Itogadan, ha? Itogadan xayri bor. Nech pul bo'lsa ham. Nech pul bo'lsa ham xayri. Och bo'ldi. Ochmay turing, men sevimga qo'lay. Qanaqa odam ey? Voy, kun kechilmaydi aka. Yo'q, Sanjarxon, siz bir narsa tushuningda, maqsad mol sotish bo'lganchi shu baholar qo'yilyapti-da, bo'lmasa. Bo'ldi, bir narsa demayapman aka. Bir narsa deganim yo'q. Shuni qarang, naqd sudasa molni olib kel. Naqd molni aylanib ko'rsataylik, xalqimiz ko'rsin, mana mehmonlar kelyapti, ular ko'rsin. To'g'rimi akalar? Mana mollar ko'rgani kelishyapti akalarim, xudo xolosa. Ha, jonvorlar. Mashalloh. Bu qolay ko'rsataylik, xalqimiz ko'rsin. Har bitta molni ko'rib olsin videodan deysiz-ku? Ko'rib olsin. O'sha ko'rib olsin. Bo'pti, mayli 5-10 minut vaqtimiz u yoq bu yoqga ketsa ham. Buni qarang. Zo'rg'a endi qotillar endi odam sizdan. Buni qarang, jonivorlar, mashalloh. Mazza qildim. Qo'ying Instagram kanalimga suyimga qo'ling mana shu qolanda. Bir narsa aytib aytganda 150 ga minus otkazi yo'q Sanjarxon. Xudo xolasa. Voy jonivorlar. Yo'q, yo'q,
Qaysi birini kuzatishga hayronman bu mollarni. Shoshilmasdan bitta bitta 9 millionlidan 5 ta bor. Kattasi 2.5 milliongacha. Va shoshilib turyapsizlar-da. Akalar. Ammo shoshlinglar. Biz 5 it nashdan shoshib ketyapsizlar, shoshilinglar. Mana qarang aka. Jonivorlarni. Ashta ko'rsatyapsizlarga. Sek sek o o o. Ishlarni qarang. Sek shashtirdim meni oyog'imda o'rnatdim. Aytyapman men imkonim bo'lganda. Olardim. Iloyim aytyapsiz, yaxshi natijalar bo'lsin. Xo'p, bektishim. Sanjarxon, hozir bormi? Nadagi partiyani ko'rsatganmiz kecha 14 million 400 000 tenga labiz qilingan mol beriladi agar hali ham. Mashina talash 400 000 ga tushirgandiga. Hali ham qarori turibdi 3 kungacha, 3 kundan keyin o'zgaradi. Hozirgacha shu bahoda turadi. Bugun etda mana ko'rgan odam ko'rib oldim desa ham katta kichik ham baho qo'yganmiz. Bo'ldi. Endi bormi Sanjar? Hozir mana qoramizni bitta partiyani chiqaramiz. Mana shu qoradan, ha? Na, Sanjardan dastlabkiga chiqib ketadigan buqalar o'sha chekkada turibdi. Yettiga Xorazmdagi bor, Samarqand, o'sha Buxoro, G'ijduvon dedi-yu. Aha. Bugun xolosa ular chiqib ketadi. Ochinglar buni. Mana buqalar. Lekin hurmatiga ko'ra sotilgan mollarni ham xuddi mana shu yerda o'zlarining buqasida boqqandek boqishadi. Taglari quruq. Mana oldida silyuslari bor. Behijolar suvini qilib berishadi. Mana shu yerdan shuncha pashti bir mashinadan ziyodroq mollar bor bu yoqda. Ikkita mashina chiqarganda demak-ku. Aytyapman, Sanjon 10 oshiq 10 ga yaqin mol turibdi bu yerda. Endi xolosa mana hozir mollardan skrash o'tib qilsam, bitta olam, to'rtta olam, barini olam, xolosa dastlabkiga qo'shamiz. Bo'ldi. Chiqar. Mana buqalarni olgan odamchi yaydaydi deganman. Shuni ham Sanjon bayon ko'rsatib qo'ying. Albatta. Haydovuringlar sizlar. Shunda 15 ta o'sha video bo'yicha ko'rib olaveradi, kecha video bo'yicha. 14 million 900 ming so'm paltirashga buqalar kerak bular. Gaz bossanglar bo'ladi. Endi bu yoqda ko'proq variantlardan xohlasa. Ketdik. Sanjarxon, buni ichidan kecha har xil sotildi. 4 ta ham berildi. Yana bitta 6 yo'q, Anjonlik akalar 5 ta oldi. 4 tamidi bu? Buni soni 43 ta edi. 43 ta edi-da. Keyin buni ichidan yana uchastkadan kelib yana qo'shilgan buqalar ham bor. Hozir uni ham sizga addendi mana ko'rsataman. Bo'ldi. Mana avlikollar kelgan etdan yana. Tushunarli. Bo'l. Mana birinchisi. Sanjarxon, dastlabkasi bormi? O'sha ekoni bormi? 25 yarim ga yetib boraveradi. 25 ga deng. De, o'zi yaxshi baho. Boraveradi. Boraveradi. Bu sonni nechta aytasiz? Siz ko'rsatgan Sanjarxon sonni aniq qilib qo'yamiz. Sonni aniq qo'yinglar, ertaga muammo bo'lmasin. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Sanjarxon 25 ta ekan. 25 ta. Sonni qarang, 25 ta. Moling nechtasi 25 ta. Boqyapmiz, vodiyni olib keldik. Sanjarxon, oy, 11 millionni hali ham ichidan mol eplab beraman. Pastchi. Pastiga 11 millionni eplab beraman. Kecha 11 millionlik qo'yilgan, kecha ham chiqarib berganman. Mayli, ichidan hozirdan bir yana 2 ta eplab beraman 11 milliondan. Endi kattasini keng, endi ko'rsatib qo'yakda moldi. Chunki shu ham shuni ichida turibdi. Halol bo'lgani yaxshi. Mana Sanjardan kattasi, mana Avlikul 14 millionga beriladi. Kam bor. Mayli, hayrini beramiz. Agar bitta savdoga bo'ladigan bo'lsa, Sanjardan 12 million 200 ming so'mni mana shu 25 boshdan beramiz. 12-chi o'tib berasiz. Nima dedingiz? Xo'p, 12 dan ham berib boraman. Lekin 12 dan o'tib bera olmayman. Siz odamlar bu pul surasa, siz kayfiyatingizni tushirib olasiz. Chunki Sanjardan meni bitta pelim borda mana brekinglik videomni bas, 4-5 yillik videomni ham ko'tarib ko'ringda. Men molni bor, oxirgi bahosini aytib turganib qo'yganman. Siz nima sizga kayfiyat tushib ketyapti, mol nazarasiz. Aylantinglar bolalar, o'xshin savdoni lasmaniga qilishadi, o'shanga. Naqadar teskar qilib ketyapsizlar. Bo'pti, nima qildi, xolosa. Demak, 11 dan boshlanib 14 gacha. 14 gacha. Aksariyat molingiz necha pul ko'proq? Sanjada aksariyati 12 yarim 13lik mol ko'p, lekin bir joyga bo'lsa 12 milliondan ketdi. Yo'q, odam mazaxsi. Lekin xolosa, endi Sanjaxon o'zi tirikchilikda o'zi oson bo'lgan yo'q. Chunki ko'ryapsiz, chetdan mol olib kelish o'zi oson bo'lmayapti. Hamma ko'p narsalar oshib ketyapti. Endi men bu gapni gapirayotib, butun xalqqa men yomon ko'rinmay? To'ppa to'g'ri. Chunki endi biz Sanjaxon ko'p mol olib kelib sotamiz-da, chunki bir oyda bir marta mol olib kelib sotadigan odam bazimiz. Har haftada misoli eng kami ham 200 ta mol olib kelib sotadigan odammiz. Xolos. Hayda, hayda bolalar. Bo'l, kiryapsan? Bitibdi. Anaqa. Lasxon aka. Doxlas optingiz bas sizga chiqmoqchi. Doxlas. Agar o'tadigan javob bo'lsa chiqa o'tiring. Cho. Aylanib doxlasa. Qayersiz bo'lmaydi, ma'lum. Bo'ldi.
Oxşu hələ etkəniz deyil. Bir tövbə edəm, ötübə eləsin mən. Oyağınız kilisiz bu oldu. Razı olub, tüm sənəsə, sən razı olub versiniz. Bələkə buluram. Bu oldu, həkəm olsun. Cizək gəmədi? Bu oldu mənə. Hürmətə gəkələ, axıda qədə qədəsələr. Bir təkəm sürəb bu gəndi. Müsafırdan mı? Təkələsəm mənə, müsafır deyək. Aka ukalarimiz. Boshqa sherik bo'lib qolgan, narigisi ketib qoldida, o'shanga sherik qirmoqchi. Men ketyapti, sen kirib ketyapti. Ketib qoldi. Sinjohon. Bittasi, uni ham yurtiray, uni ham to'g'ri. Bo'ldi. Mana boy aka. Tohilsa mollaringiz. Yur. Ha, bo'l, kiravsin. En sinjohon haqiqiysidan lekin, sotdi. Uni angiz qo'shaversa-chi. U ham kelishaveradi, sinjohon aka. Kelishiladi, usta. Bo'ldi. Ke, kepak topganlar narigilarga beragan janavarlarga. Ketdi kim olsam, sağ ol aka, sağ bo'lasiz. Xo'p, Sanjadovdan xolos. Xizmatlarimiz bexijolat ishonch bilan telefon qiladi. Bittalarmi, 100 talarmi? Kun to'q halollik bilan berdilar. Loyim.